Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselam ala Resulullah. Saval bebtiler. Bir damladan içtik, dua ibadetten, ya ki dua ibadettir, deptiler. Şunun için, indi insan fakat dua kılıp, namaz okumaya başka iş kılmazdan, cennetke kiralar demin, dua hem ibadet eken ki ödeydiler. Bu meseleni, çünüş için, siz dünya bilen ahiretli birbirine takaslayıp görün. Yani rızk sizge. Ne bilen ki lan? Rızk elbette dua kılas, Allah'dan soruyas, yalnız yol olas, rızk veren. Hop, lakin indi şu rızk veren Allah'da fakat dua kılıyor oturas mı? Ne mi kılas? Allah'ım rızk ver deyiz de köşeye çıkıp işleyesiz, iş kıdırasız, hareket kılas. Aynı şu, kim sizge rızk sizge sebep bulan? Dua sebep ve siz bana şu köşede tir tokib mehnat qilishi sabab bo'ladi. Xuddi ki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qush haqida aytganlar. La tawakkaltum ala Allohi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-toyr yaqdu himasan va yaruhu bitanan. Allohga sizlar haqiqiy tawakkul qilsanglar, Alloh qushni rizqlantirgandek sizlarga rizq beradi degan. Endi qushni qarang, shuning uchun misolini keltirib qo'yganlar. Ertalab uydan qorni puch bo'lib chiqib ketadi, kechasi qorni qapayib qaytib keladi. Qorni to'yib qaytib keladi. Endi qush nima qiladi? Allohim tavakkal qildim senga, menga shu rizqimni bergin deb yotadimi uyda? Yo'q, mana ertalab chiqadi, kechasi qaytib keladi. Ya'ni bu tavakkul o'z yo'liga, bu qalb amali. Lekin a'zoni amali bo'ladi. A'zolardan o'zini ishini qiladi. Shundaki natija chiqadi. Duo ibodat deganda ham shunday. Qalbingiz duo qiladi, tilingiz duo qiladi, lekin qo'lingiz ishlaydi. Ana shunda rizq keladi. Namozda ham ibodatda ham xuddi shunday. Qalbingiz duo qiladi, tilingiz duo qiladi, lekin amallaringiz ibodat qiladi. Ikkinchidan, mana shu duo ibodatdir degan zot sizga haqiqatan hadisda kelgan, duo hul ibada, duo bu ibodatdir degan hadis bor. Shu zot sizga duo ibodatligini tanitgan zot, namozda ham ibodatligini tanitgan. Nega endi faqat duo degan joyini olasizda, boshqa joyini olmaysiz? Bu noto'g'ri bo'ladi. Bu yahudiylarning fe'li bu. Atu'minuna bi ba'd al-kitobi va takfuruna bi ba'd. Alloh taolosi uchun yahudiylarga shuni inkor qilgan. Sizlar bu kitobni ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi degan. Ya'ni nimaga ba'zisini olib olib, ba'zisini tashlaysizlar? Shu zot olib kelganki bularni ham. Namoz o'qi degan zot, shu duo qi degan zot. Shu duo qi degan zot zakot ber degan zot. Shu duo qi degan zot roza tut degan. Shu duo qi degan zot haj qilasan, qodir bo'lsang degan. Shu duo qilgan zot harom yemaysan, harom ichmaysan degan, haromga qaramaysan degan, harom zino qilmaysan degan va hokazo. Faqatgina duo degan joyni olib olinmaydi. Alloh taolo nima degan? Inson kitobni ba'zi qismini olib olib, ba'zini tashlashligini. Yuqoridagi oyatda Bani Isroilga ma'lumot qilib, "Fa majza u mayyaf alzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Kimlardan bu ishni qilsa, dunyo hayotda xor bo'ladi xolos degan. "Va yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab." Qiyomatda esa undan qattiq azobga qaytariladi degan. Yani ibodatda yarmini qilib, yarmini qilmayman deyishlik bilan. Inson mana duo bilan gina jannatga kirmaydi. Jannatga kirishlik mana shunaqa ibodatlarga sababga bog'langan. Tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Mana shu jannat sizlarga meros qilib berilgan qilgan amallaring sabab, qilgan duolaring sabab emas, faqat qilgan amallaring sabab deyapti mana oyatda. Ana shuning uchun inson amal deganda faqat duonigina o'ylamaslik kerak. Vallohu a'lam.